Burnumazsa. Çünkü pul hayırge gitti. Kanaka pul ayıtı yapsız kocayım. Sen bana bu tayarlayan hüccetin yakarasın bilesen bana. Çıkarılgan mahsulot yakaraganda başka pul muhtarı. Bu hüccet yakaraganda başka pul muhtarı çıkarttı. Bu hüccetini tayarlamayan ben haberim yok. İyi. Oy Umid, bu hüccetini öz kolin bile menge bergensen. Bana imzayam seninki bana. Men senge işanıp şu lavazımge koyganıdım. İşançam muzga okşarken. Yolg'on esa olovga. Yolg'on va qilingan yomon ishlar ishonchni eritib yuboradi. Sen o'zingga bo'lgan ishonchni yo'qotding. Kompaniyani 800 million so'm zararini kim chiqarib beradi endi? Xo'jayin, bularni men tayyorlamaganman. Kim tayyorlagan unda? Qarang. Men ishimni bilasiz-ku. Endi men senga ishonmayman. Ishonch bir marta beriladi. İkincisi ortakça. Sen işten haydaldın. Buldu boşsan. Bak. Hüsam, sen bundan iki gün Umid işini ozayım bacarasan. Düşündün ha? İyi. Ake, bu işke anıklı yıkırtması bu miydi? Bunge umuma alakam yok. Sen işten boşadın dedim. Cona. Yok, benimce bu yerde çumoçili bol yaptı. Uni men buni qish qilishiga ishonmayman. Balki adashgandirlar. Yana bir imkon bering. Odamni tashqi ko'rinishi soxta bo'ladi. Senga yaxshi ko'rinish uchun yaxshi gap gapiradi. Aslida ichida boshqa narsalarni o'ylaydi. Shunday qildi. Malika, nima bo'pti? Shahzoda bilan turmush qurishibdi. Va uzoq baxtli hayot kechirishibdi. Yoqdi merdayim senga qizim? Yoqdi. Ana. Endi esa. Yotib uxlaymiz. Xo'p, masalim? Yo'q. Nega? Uxlaymiz endi. Uxlamayman. Voy. Nega endi qizim? Axir ertaga yetib berding. Yetib berdim. Ayiqching bilan uxla bugun, xo'p? Endi uxlaymiz. Assalom. Bolaqa. Uxlab qolgunimcha yonimda bo'lib turing. Voy nega? Bo'ldi-da endi qizim, ertaga yetib berding, yetib berdim. Yo'q, yonimda o'tiring. Faqat tez uxla. Xo'p? Ko'zlaringni yumasalim. Odam degan bunaqa bo'lmaydi-da. Ishingizga ishonib, nima bo'ldi mana? Pullam yig'ib qo'ymagansiz. Shoshma qani. Ish qidiryapman-ku. Bir ikkita rejalarim bor. O'shani qilay. Xudo xohlasa zo'r bo'ladi. Qachon o'xshaydi ishlaringiz? Yaxshi niyat qilgan. Faqat niyat qilavermasdan harakat ham qilish kerak-da. E shuncha yildan beri hammasi yaxshi edi. 2 oy ishlarim mana bunaqa bo'lib qolganiga noshukurlik qilavermagan. Mana ro'zg'orda ham baraka qolmadi, Umid aka. Pulsizlik ham odamni joniga tegar ekan. Quruv ish qilavermasdan bilmayman. Mana, mebellarni soting, olib chiqing. Pul kerak-ku axir. Ja bo'lmasa, telefoningizni soting. Ey. Mana shu telefon bilan ish qidiryapman. Endi to'y uchun niyat qilib olingan mebellarni sotmayman-ku. O'zi mana shu mebellar qoldi sotilmagan.
Nimadir qilish kerak-ku axir. Pul kerak, pul. Ozgina sabr qil. Men o'zimni yo'lanishimda ko'tarilmoqchiman. Zo'r bo'ladi hammasi. Sabr, sabr. Qachon tugaydi bu sabr? Agar siz bormasangiz, men borib ishlayman o'rningizga. Bu gap qayoqdan chiqdi? Ha? Nima bo'pti? Hech qayoqqa chiqmaysan. Ko'p non urmagin, tushundingmi? Yo meni sabrimni sinamoqchi bo'lyapsanmi? Erkak kishi pul topganda gaplari qonun. Pul topmaganda bir tiyin bo'lar ekanda. O'zingni bosib ol, tushundingmi? Ozgina sabr qilaylik. Agar ketsang hech qachon qaytib kelmagin, tushundingmi? Bo'ldi, jonimga tegdi. Hammasi jonimga tegdi. Menga qara, aytib qo'y. Qaytib kelganingda ham hech qachon qizimiz seni ona demaydi. Mana, o'rtoqlarim yuribdi hammasi. Uyi bor, mashinasi bor. Erini eplab yurishibdi. Qo'ni-qo'shnilarining oldida nima degan odam bo'laman? Xotini Turkiyada ishlab erini boqayotgan ekan deydimi? Nima bo'pti? Yaxshi yashasak nimasi yomon? Tushunarli. Bo'ldi, jonimga tegdi mani. Bu qiyinchiliklar. Ketaman. Turkiyaga ketaman. Men senga hech qachon ruxsat bermayman. Ketaman. Ruxsat bermasangiz ham ketaman. Chiptani qaysi pulingga olasan? Olaman. Faqat ozgina sabr qilsangiz bo'ldi. Sabr qilmasangiz o'zingiz bilasiz. Ey. Menga qara, ketadigan bo'lsang hech qachon qaytma, tushundingmi? Qaytmayman. Men seni kutib o'tirmayman. O'zingiz bilasiz. Lekin men bu qiyinchiliklarda yashamayman. Ey. Ketadigan bo'lsang hamma narsangni olib chiqib ket, ko'zimdan yo'qol, tushundingmi? Ketaman. Ona deganim shunaqa bo'ladimi? Otmayman men narsalarimni. Bolamni boqish uchun ketyapman. Bolani hech qachon boqmaysan. Sen o'sha puling ham, boshqa narsa ham kerak emas. Tushundingmi? Borginda. Siz boqib qo'yibsizmi? Yeblab qo'ydingizmi? Hamma narsalaringni ol. Mana bu narsalaringni ham ol, tushundingmi? Umuman qaytib ko'zimga ko'rinma. Ko'rinmayman. Tushundingizmi? Kechingni oldin sudga borib, qo'l qo'yib ketgan. Men sen bilan. Bilasizmi? Yashayman deb o'lib turganim yo'q, men siz bilan. Jonimga tegdi hammasi buni yashash, tushundingizmi? Meni ham o'zimga yarasha orzu-havaslarim bor edi. O'rtoqlarimda meni qattim kam. Yeting. Ularni yurishini qarang, yashashini qarang. Mashinasi bor. Bo'ldi, yo'qol ko'zimdan. Uyi bor. Qayoqdan amerga tegdim? Bola tug'ma shu uyda qolib ketdim. Tushunarli. Narsalarini yig'ishtirdi. Ko'zimdan yo'qol, tushundingmi? Yo'qol ko'zimdan. U bu narsa qilib qo'yman bo'lmasa. Yo'sha senga tarbiya bergan. Qaytib qoramni ko'rmaysiz. Assalomu alaykum. Qayerda yuribsiz? Nega xonamga kirmadingiz? O'z oldingizga boryapdim. Thank you.
Sabina? Sabina, kızım ey. O'rgalay kızım. Nima qilib o'tiribsan sovuqda kızım? Oyimni kutyapman. O'rgalib ketay. Asal kızım. Qachon keladilar? Ertaga keladi kızım. Oyimni sog'inib ketdim. O'rgalib ketay. Asal kızım, men ham sog'indim. O'zimni asal kızım. Ke sovuqda o'tirmagin. O'rgalib ketay kızım. Ertaga keladi oying. Xo'p kızım. Yo'q. Aylanay kızım. Uzun mu kızım? Şirin kızım. Soğukta oturmayın. Yür. Bu nimasi? Bu nima ahval? Axir pul aylanmasi o'tgan oynikidan ham pastku. To'g'risini aytsam, xodimlarning ishlashlari ancha sus. Hamma o'z bilgancha ishlayapti. Qachonki jamoa a'zolari o'z manfaatini o'ylamasdan jamoaning manfaatini o'ylasa, o'shanda ishxonada rivojlanish bo'ladi. Kema ozgina mo'zaratini yo'qotsa, cho'kyapmiz deb qutqaruv kamzulini kiyib suvga tashlash bu g'irt ahmoqlik. Sen qayerga qarayapti? Axir ishchilarga ko'rsatma berish kerak-ku. Dunyoni suv bossa, o'rdakka ne yig'i? Nima? O'zi shunchaki aytdim. Boring ishingizni qiling. Xo'p, bo'ladi. Ishchilarga qaray. Qizim. Ertaga aytib beraymi? Yo'q. Unda buni o'ynay qol qizim. Mana buni qara. Chiroyli maymun ekan. O'ynamayman. Unda buni o'ynay qol qizim mana. Yo'q, chiroy emas. Nega unday qilyapsan qizim? Sen yaxshi qiz eding-ku. Yo'q, men yomon qizman. Unaqa dema qizim. Unaqa dema. Sen meni qizimsan, asal qizimsan, shirin qizim meni. O'zingiz aytdingiz-ku, o'yin tashlab ketdi deb. O'yin meni rostdan ham tashlab ketdilarmi? Yo'q, seni onang tashlab ketgani yo'q qizim. Nimaga unaqa deyapsan? Dadamga aytganingizni eshitdim-u. Voy qizim, men seni aytganim yo'q. Dugonang bor edi-ku, o'shani oysini aytdim. Seni aytganim yo'q qizim. Dugonam bilan o'ynamayman. Nega? U yaxshi qizmas ekan. Asal qizim, sen qayoqdan bilasan? Yaxshi bo'lganda oy tashlab ketmasdi. Unaqa dema qizim. Asal qizim meni, shirin qizim meni. O'zim o'rgilay. Uyqing kelmadimi? Yo'q. Kızım, soğuk yemeyeyim sandın. Ha? Yok. Karnım açtı. Bazı birer cayge kirip avukat yiyemiz, kop. Ha. Çünkü hazır iş topishim kerak. Keyin ishlashim kerak. Ishlab pul olsam, keyin uyga bozorlik qilamiz. Uyda ovqat qilamiz, xo'p qizim. Dada, biz ish qidirgan chiqdikmi? Ha, ona qizim. Agar ish topsak, xudo xohlasa yaxshi bo'ladi hali. Oyimni sog'indim. Oying keladi qizim. Oying keladi. Keyin
biz bilan birga yashaydi. Xudo xohlasa. Oyinga telefon qila olmayman. Juda ham uzoqda. Meni yaxshi ko'rasanmi? Men ham seni yaxshi ko'raman. Siz yaxshi ko'raman, dadajon. Rahmat qizim. Qani yur. Bugun ish topamiz, xo'p? Qani qalaysan? Yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Ha, yaxshi. Sabina xon, katta bo'lib. Charchamayapsanmi? Ha, rahmat. Savollaring yaxshimi? Rahmat. Ko'tarilib ketdi deb eshitdim seni. Ha, biz ham shu yuribmiz. Juda ham zo'r bo'libdi-yu, ha? Ha, bu do'konga yaqinda ishga kirdim. Ko'z tegmasin. O'zingchi, nima ishlar qilib yuribsan? Yurimizda. Charchab qolmayapsanmi o'zing? Zo'r rahmat. Qalay ketyapti ishlar? Har doim shu yerdamiz. Ishimiz shu yerda. Ha, yaxshi. Xursandman. Ko'z tegmasin. Shu desang, bir 3-4 oy bo'ldi, men ishdan bo'shagandim. Aha. Tinchlikmi? Ha, ozgina ishda muammolar bo'lib qoldi. O'shandan keyin umuman ishga joylasha olmayapman. 20-30 ta joyga bordim, bormagan joyim qolmadi. O'shanga sen oldinga bir maslahatlashgani kelgandim. Yaxshi. Yo'q demasang, shu birorta ish topishda yordamlashib olsang bo'lardi. Bizda ish bor, lekin oyligi to'g'ri kelarmikan senga? Endi katta odam bo'lib ketding, ko'tarilib ketding. Shunaqa deysan-u. Endi katta odamlar bunaqa ishda qanaqa qilib ishlaydi? Endi o'rtoq hozir nima ish bo'lsa ham qilishga tayyorman. O'zing bir bosh bo'lsang yaxshi bo'lardi. Bo'ldi, men boshliq bilan gaplashib, kechqurun qo'ng'iroq qilsang, gaplashib, ertadan ishni boshlayversang bo'ladi. Yaxshi bo'lardi. Shunaqa qilgin. Bo'ldi. Do'stim, ishondim senga. Yordam bersang xursand bo'laman. Bo'ldi. Rahmat. O'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p, bo'pti. Chaqirtirgan ekansiz, xo'jayin? Ha, chaqirdim. Husan, labay. Hozirgi paytda ishimiz yaxshi emas. Nega, xo'jayin? Hammasi yaxshi-ku. Mana ishchilar ham yaxshi ishlayapti. Husan, nimadir qilmoqchi bo'lsang, bajarish uchun eng yaxshi vaziyat mana hozir. Xo'p. Seni xatoing nimada bilasanmi? Sen qilgan ishlaringga ortiqcha baho berib yuborasan. Mana shu narsa seni omadsizligingga ro'para keltiradi. Seni omadsizliging, meni omadsizligim. Lekin men bunga hech qachon yo'l qo'ymayman. Bu meni kompaniya, meni ishim. Sen bo'lsang, meni ishchimsan. Shuning uchun men aytganimda ishlaysan. Ishlayapman-ku, xo'jayin. Hammasi yaxshi, oldingidek-ku. Hech narsa oldingidek emas. Aslida xatolar odamni chaqlaydi. Umidni bitta xatosini deb ishdan bo'shatib yubordim. Tushunyapsanmi? Bir dona xatosini deb. Nima qildingiz? Hamma ishlarni qilyapman-ku. Hech narsa qilmasdan ham ish qilishni o'rgangin. Qara qo'lingda shuncha ishing bor. Ulardan to'g'ri foydalangin, ularga to'g'ri ko'rsatma bergin. Tushunyapsanmi gapimga? Tushundim. Hammasini to'g'rilayman. Boshqa bunday muammo bo'lmaydi. Bor ishlaringga qara. Xo'p. E'tibor bilan ishlatgin. Xo'p bo'ladi.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Tuzimisiz? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Dadam aytganmidilar? Aytgandilar, bundan bu yoqqa o'zingiz ishni boshqarasiz degandi menga. O'zi meni ham vaqtim yo'qroq. Ko'p kelib keta olmayman. Sizga ishonaman. Bo'ldi, uddalayman. Nima muammolar bo'lyapti? Hammasi joydami? Hammasi joyda, lekin bitta ishchimiz ketganida, shuni o'rniga bir yaxshi ishni boshqaradigan bir bola bor. Nima deysiz? Bizga tajribali ishchilar kerak. Tajribasi bor. Yaxshi, uyaltirib qo'ymaydimi? Yo'q, uyaltirmaydi. Bizlarning ishimizdan xabari bormi? Men o'zim yordam beraman. O'zim shu yerda mana. Xo'p, unda sizga ishondim. Mayli. Xo'p, yaxshi yetib oling. Umidjon, o'g'lim. Ertaga vaqtliroq kelishga harakat qilaman. Ertalab Sabinani o'zim olib qolaman. Siz ishingizga bemalol borib kelaverasiz. Ertadan boshlab kelmaganingiz ma'qul. Nega? Men o'zimni qizimga o'zim mehribonlik qila olaman. Unaqa demang, bolam. Bilaman. Xafasiz. Dilingiz og'rigan. Lekin navaramdan ayirmang meni. Jon bolam. Siz ovora bo'lib kelishingiz shart emas. Ana singlim bor. Singlim o'zi qaraydi. Singlingiz o'qishda-yu. O'zingiz ham yaxshi bilasiz. Bolani yetaklab yursangiz, kasal bo'lsa, o'zingizga jabr bo'ladi, bolam. Oyi, men o'zimni bolamni o'zim eplayman. O'zim boqib, o'zim tarbiya qila olaman. Har kim o'zini bolasini o'zi tarbiya qilganida bu kunlar bo'lmasdi. Bilaman. Bilaman. Bunaqa gapirmang, bolam. O'zi shu sizam dilim vayron bo'lgan meni. Qizimni qilgan ishi uchun uyatliman. Alloh sizdek o'g'il berdi deb xursand bo'lib yurgan edim. Sizdek umr yo'ldoshi berdi deb juda ham xursand bo'lgan edim. Faqat navaramdan ayirmang, jon bolam. Kelib ketib turay. O'zim qaray. Oyi. So'ng pushaymon o'zingga dushman deyishadi. Bo'ldi, o'ylamang, iltimos. Bo'ldi, boshqa gapirmang. Ertadan boshlab kelib o'tirmang. Men o'zim bir yo'lini qilaman. Rahmat o'ylaganingiz uchun. Mayli. Siz nima desangiz shu bo'lam. Hech bo'lmasa haftada bir marta olib borarsiz ko'rsatgani. Xo'p, oyi, oboraman. Shunisiga ham rahmat, bolam. Mayli. Bugun do'stim keladi. Ha, do'stingizmi? Ha. Xo'p, xo'p, xo'p bo'ladi. Ertadan o'zing ishni o'rgatib yordam bergan. Qaysi adelga qo'ymoqchisiz? Tekstil adelga qo'yganman. Kiyim kechagami? Ha, kiyim kechakka. Xo'p, xo'p, xo'p bo'ladi aka. O'zing qarab yaxshilab o'rgatgan. Xo'p. Xo'p, xo'p bo'ladi. Eh, qizim. Mana yaqinda ish boshlayman. O'zim senga qarayman. Xo'pmi? Ha. So'qolmadingmi? Thank you.
yoqqa o'tirgan. Kel, o'tir. Ana shunday. So'qitmayapsanmi? O'zim seni quchoqlab olaman. Hozir avtobusimiz keldi, xo'p? Xo'pmi? Keyin isinib ketasan. So'qotma deymi? Yo'q. O'zim asal qizim. Dada, bu avtobusga o'tirmaymizmi? Yo'q qizim, bu avtobusga o'tirmaymiz. Boshqasi keladi. Qaysi biriga o'tiramiz? Endi keladi qizim. Yur kızım, kendim. Kanı çık. Jon bo'ldingizmi? Mening qornim ochib ketdi. Qorning och qolib ketdimi? Hozir ozgina ishim qoldi. Tugatib olay, xo'p? Ha. So'qotmayapsanmi? Mana bunday qilamiz. Hozir ozgina ishim qoldi. Shuni tugatib olsam, keyin senga yo'ldan somsa beraman, xo'p? Bo'ldi, somsa yemayman. Nimaga? O'z har kuni somsa beras. Qizim, bugun yaxshi ovqat olib beraman, xo'p? Ure! Xudo xohlasa, mana bu yerdan ozgina pul ishlab olsam, keyin seni bog'chaga beramiz, xo'p? Keyin bog'chaga borasan. Ha. Xafa bo'lmagin, xo'p? Mhm. Bir-ikki kunda keyin yaxshiroq joyga ovqatlanishga boraman. Yaxshi. Xo'p. Ha. Hozir ozgina ishim qoldi. Tugatib olay, xo'p qizim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. Ishlar qalay ketyapti? Yaxshi, rahmat. Yangi mollar kelgan ekan, hammasini joy-joyiga qo'yib qo'ydik. Yaxshi. Yangi ishchimiz qalay? Yaxshi, ishlayaptilar. Ishga ham tez o'rganib ketdilar. Chaqirasmi menga? Bo'ldi, hozir. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Siz oldin bu sohada ishlaganmisiz? Yo, bilasizmi, men birinchi marta kiyim sohasida ishlashim. Lekin harakat qilyapman, hamma kiyimlar bilan tanishib, narxlarini o'rganib chiqdim. Ba'zi bir kamchiliklarim bor. Xudo xohlasa, bularni ham to'g'rilaymiz. Hammayla ko'raylik-chi. Sizdan bir iltimosim bor edi. Xo'sh. Meni 5 yashar qizim bor. Ba'zi bir sabablarga ko'ra u men bilan yashaydi. Shuning uchun hozir bog'chaga bormayapti. Ishxonada har kuni yonimda bo'lsa, qarshi bo'lmasangiz. Xo'p, xo'p, mayli, farqi yo'q. Mayli, roziman. Ishga xalaqit bermaydi, bir chekkada o'tiradi. Tushunarli. Mayli. Xo'p, sizga ham rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p. Alo. Ha, dugonajon, yaxshimisiz? Ha, yo'q, hali bormadim. Umid akam kelishlarini kutyapman.
voy, o'zi jonim ketdi, zerikib ketdim. Voy, nimasini aytasan? Qizi shunaqa injiq, yig'loqi. O'zingda nima gaplar? Yigiting bilan yarashdingmi? Yo'q, Ha, boblabsan. Shunaqa gapiraver. Bundan battar bo'lsin. Ha, shunaqa degin. To'xtab tur. Hozir. Ha? Uyqum kelyapti. Uxlasang kirib uxlayvermaysanmi xonangda? Uf. Alo. Bo'la qoling. Ha, o'rta xos qo'yaraman. Xo'p. Uf, jonimga tegib ketdi. Yur, mamitga. Bo'tes. Voy, sekin. Ha, Sabina, nega yig'layapsan? Oyimni sog'indim. Oyingni sog'insang yig'laysanmi? Shunga baqirish kerakmi? Oyim qachon keladilar? Men qayerdan bilaman oyi qachon kelishini? Yo, joyingga. Yum ko'zingni. Romma, qo'rqaman. Uxlaysan, yot. Qo'rqaman. Seni deb darsimdan qop ketyapman. Zumrasha. O'zi san yetmay turganding. Ko'zingni yum, bo'lmasa hozir kalta yeysan. Yumi, ko'zingni. Boshqa qiladigan ishim yo'qmi? Jonim charchadim. Charchadingmi? Mashinada ketaylik. Mashinada keta olmaymiz-da. Ozgina yuraylik, keyin ketamiz. Yo'q, men charchadim. Kel bo'lmasam, unda ko'tarib olaman. Ozgina yursak, keyin mashinaga o'tiramiz. Hava sovuq qizim. Shuning uchun charchab qolyapsan. Ozgina sabr qiling, xo'pmi? Atasiz endi charchab qolasiz-ku. Mayli, hech narsa qilmaydi. Ozgina yuraylik. Nima bo'ldi Husan aka? Nega kayfiyatingiz yo'q? Ko'rmaysizmi? Xo'jayindan gap eshitib oldim. Ishlar yaxshi emas. Eng yomon narsa birov uchun javob berdim. Mana bular yaxshi ishlamasa menda emas-ku, ay. Menimcha Umid akani ishga qaytarish kerak.
Faqat ular hammasini to'g'irlash mumkin. Bizdan ketgan insonlar rolini o'ynab bo'lgan aktyorlardir. Shuning uchun ularga ehtiyoj yo'q. Bilasizmi, Umid aka ishlagan paytlari hammasi yaxshi edi. Yo'g'i, Umid akangizni sog'indingizmi? Siz ham borasizmi orqasidan? Tushunmadim. O'zi ko'ngli birni yo'liyan bir deyshadi. Nima dedingiz? Voy. Og'zingizga qarab gapiring. Kimnidir ustidan mag'zava to'kishdan oldin o'zingiz haqingizda ham o'ylab ko'ring. Siz hech qachon Umid aka bo'la olmaysiz. Tushundingizmi? Mushuk sherni panjasiga panja urgani bilan sher bo'lib qolmaydi. Shunaqami qizaloq? Shunaqa. Mana shu gaplaringni yaxshilab eslab qoldim. Endi seni ham Umidni ketidan yuboraman. Tushundingmi? Seni ham. Umid aka, do'kondagi ahvoldan xabaringiz bor. Unchalik yaxshi emas. Avvaliga o'zimga juda ham ishongandim. Ishni boshlaganimda hammasi zo'r bo'ladi deb o'ylagandim. Keyin negadir? Ha, nimasini aytasiz? Lekin hayotda shunaqa bo'ladi. Biz nimagadir ko'pincha o'zimizga ishonch bilan boshlaymiz ishni. Lekin har doim ham shunaqa davom etmaydi. Katta to'siqqa uchragach, biroz dovdirab qolamiz. Otangiz sizga ishonib noto'g'ri qilmaganlar, chunki do'konda o'zi vaziyat oldindan yaxshi bo'lmagan. Sizlarni do'koningizdan ketgan ishchi o'zi avvaldan ham yaxshi ishlamagan menimcha. Chunki kelayotgan mijozlarni noroziligidan ham bilsa bo'ladi. Hayotda juda ham ko'p narsani ko'rgan insonga o'xshaysiz. Sizdan ko'p narsalarni o'rgansa bo'lar ekan. Endi menga shunchalik ishonch bildirilgandan keyin oxirigacha harakat qilaman. Juda ham ko'p o'zgartirish kiritish kerak. Birinchidan, yangi mollarni ko'paytirish kerak. Ikkinchidan, zamonaviy kiyimlar juda ham kam. Hammasi qanaqadir eski modeldagi kiyimlar bilan to'lib yotibdi. Bilmadim. 2 yil mobaynida bu yerda nima ishlar qilingan? Men hammasini o'rganib chiqdim. 20 dan ortiq takliflarim bor. Hammasini bir boshdan sizga tushuntiraman, xo'p? Faqat vaqt-vaqtida yetkazib bersiz bo'ldi. Sizdan iltimos. Aynan sizga o'xshagan insonni uchratgan bo'lardim. Bir narsani unutmang. Barcha yaxshi narsalar taslim bo'lmaganlarga keladi. Yutganlarga emas. Siz hayotda juda ham ko'p qiyinchilik ko'rganmisiz? Qiyinchiliklar hammada ham bo'ladi. Hayotimizda shunaqa katta o'zgarishlar sodir bo'ladi. Menda ham shunaqa bo'lgan. O'ylamang. Yoki yaxshi bo'ladi, yoki yaxshilikka bo'ladi. Masalan, menda do'stlarim davrasi toraydi. Lekin dunyo qarashim kengaydi. Men bundan juda ham xursandman. Buncha aqlli gaplarni qayerda o'rgangansiz? Hayotda aqlli insonlar bilan gaplashsam, aqlli gaplar kelaveradi. Yaxshi. Bilasizmi, Sevara? Nabiy. Bo'sh cho'ntak, och qorin, oldingi ishonganlarning yo'qligi, jarohatlangan yurak hayotdagi eng zo'r darsni berib qo'yadi. Pul, boylik insonlarni o'zgartirmaydi. Shunchaki ularni niqoblarini yechadi xolos.
Siz ham ko'p narsa bilar ekansiz. Keling, bunday qilamiz. Do'konni butunlay o'zgartiramiz. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Chunki do'konni joylashgan joyi yaxshi. Ishchilar ham yaxshi ishlashyapti. Faqat ba'zi bir narsalarni to'g'rilasa, joy-joyiga qo'yilsa, hammasi yaxshi bo'ladi. O'ylamang. Ertadan boshlab men o'zim ishga kirishaman. Sizga nima desam ekan? Katakon rahmat. Sog' bo'ling. Faqat shu meni kichkina qizcham xalaqit qilmasa bo'ldi. Yo'q, qizingiz xalaqit qilmaydi. Axir men Sabinani juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Assalomu alaykum Umid aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, qalaysan? Yaxshi, rahmat. Ishxonalar tinchmi? Charchamayapsanmi? Rahmat, yaxshi. Siz shu yerda ishlayapsizmi? Nasibaga yarasha mana shu yerda. Sizni zo'rg'i izlab topdim. Nimaga biz shu yerdamiz? Ishxonaga qaytmaysizmi bodo? Hali bu haqida o'ylab ko'rganim yo'q. Qalay o'zing? Yaxshi, rahmat. Umid aka, ishxonada vaziyat yaxshi emas. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Iltimos, ishxonaga qayting. Sizga bu yerda ishlashmas emas. Bitta kompaniyani boshqargansiz. Bu yerda sotuvchi bo'lib ishlashsizga emas. Nima qilay? Menga nisbatan shuncha nohaqlik bo'ldi. Qana qilib bu yerda ishlay olaman? O'zlari meni bo'shatib yuborishdi-ku. Men o'zimdan o'zim ketganim yo'q. Haqiqat baribir yuzaga chiqadi. Iltimos qayting. Ishxonamiz yopiladi yaqinda. Nimaga yopilib ketadi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Qanaqa aytsam ekan. Hozir uni tushuntirib bera olmayman sizga. Lekin qanaqadir tushunmovchiliklar bo'lyapti. Ishlar orqaga ketyapti. Tushunarli. Endi men nima bo'lgan taqdirda ham ishxonaga qayta olmayman. Yigitlarga o'zing tushuntirib qo'ygin. Agar men kerak bo'lsam, mana shu yerda ishlayapman, xo'p? Mayli, gaplashamiz. Men qaray, ishlarim bor edi. Qaytsangiz bo'lardi, Umid aka. O'ylab ko'raman. Men o'sha raqamdaman. Gaplashamiz. Mayli. Xo'p. Sevar, yaxshi boshlab olsan ishlarni. Ha. Juda ham chiroyli. Menga yoqdi. Hamma narsa bor ekan. Rahmat. Voy. Sevar, ana odam senda ishchi bo'lib ishlayaptimi? Ha. Men taniyman bu odamni. Sen qayerdan taniysan? Bu juda ham katta firman rahbari bo'lgan oldin. Bilmadim. Men uni ishga olgandim. Sinayapman. Dadam chet elga ketganlari uchun men bu yerni o'zim boshqarib turibman hozircha. Ha, qaraya. Hech ham shu odamni shunaqa ishda ishlaydi deb o'ylamagan ekanman. Hayot nimalarga majbur qilmas ekan. Lekin bu juda ham yaxshi rahbar bo'lgan bir paytlar. Kattaroq lavozimdagi ishlaring bo'lsa, bemalol ishonib topshirsa, menimcha eplaydi. Yaxshi. Mayli o'rta, men bora qolay. Seni ko'rib tabriklab ketay deb kelgandim. Yangi lavozimlaring bilan. Ko'rishamiz yana biror kun. Bo'pti, xo'p. Qayerda yurgan ekanlar ya? Shu payt. Alo. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, nima gap? Farzandingizga o'zingiz qarang. Juda ham injiq, yig'loqqa bo'lib qolgan. Eshityapsizmi? Ha, eshityapman. Yo'q bo'lmasa buvisiga bering, yo enaga toping. Bo'lmasa o'zingiz qarang. Bu nima deganing? O'zingiz o'ylab ko'ring. Darslardan qolib ketyapman. Undan tashqari yana imtihonim bor. Tayyorlanishim kerak-ku. Hozir shu haqida gapirishing shartmi? Men ko'chada ishlayman. Gaplashish shart. Meni ham o'ylang-da. Hech narsaga ulgura olmayapman. Na o'rtoqlarim bilan ko'rishaman. Xo'p, endi qarasang nima bo'ladi? Nima endi sizni farzandingiz deb imtihonga bormaymi, tashab qo'yaymi? Yo'q, yo'q, bo'pti. Boring, gaplashamiz. Xo'pmi? Bo'pti. O'zini bolasi o'zi qarasin.
qalaysiz? Zo'r ishlab turibmiz. Charchashlar yo'q. Adham sizdan bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'p, so'rang. Umid akani oilalari buzilib ketganmi? Nima bo'lgan? Shunaqa, Turkiyaga ketib qolganini bilaman. Butunlay qaytib kelmasa kerak. Yaxshi. Bundan keyin uylamaganmilar? Bilmadim, so'raganim yo'q. So'rash noqulay, bilasiz-ku. Qarang, bizlardan oldin katta-katta joylarda ishlagan ekanlar Umid aka. Ha, katta-katta firmalarda boshlig'i bo'lgan. Keyin nimadir dushmanchilik bo'lib, ishdan chetlashtirilgan. Keyin ko'ngli qolib ketgan. Hozir o'shaning uchun ishga qaytmayapti. Bo'lmasam, biror bir yaxshiroq ishlarimizga rahbar qilib qo'ysak bo'lar ekan. Ha, to'g'ri. Lekin uni ko'p narsaga aqli yetadi. Oilasi buzilgandan keyin ko'p narsadan ko'ngli sovib ketgan. Tushunarli. Yaxshi. Mayli, charchamang. Ishlaringizga qarang. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Uzr sizni ham ishingizdan qoldirib qo'ydim. Yo'q, hammasi joyida. Siz bilan bitta masalada gaplashmoqchi edim. Agar ruxsat bersangiz. Mayli, mayli. Meni o'tmishingiz haqida hammasidan xabarim bor. Eshitdim. Shunaqa deng. Uzr ming bor. To'g'riroq achindim. Qizingizga. Hamayla. Yo yaxshi bo'ladi, yoki yaxshilikka bo'ladi. Eng asosiysi, qizingiz oldingizdan o'ynab kulib yuribdi. Sizga juda ham havasim kelyapti. Rahmat. Mayli, bugun kechpayt vaqtingiz bo'lsa, bemalolroq gaplashib olardik ishdan keyin. Qizingiz amazgina biz bilan chalg'irmidi? A? Mayli, bo'lmasam bugun ishni tugatib olay. Bir xudo xohlasa do'kon haqida ham siz bilan gaplashib olishimiz kerak. Bo'lmasam men ishlarimni tugatib olay, keyin bo'shayman. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Uzr ming bor. Yo'q, hammasi joyida. Akajon. Ho. Adam ko'rmadingizmi? Dadangni topolmayapsanmi? Yo'q, qishqatda yo'li. Shu yerda edi. Mana bu yerni qarab ko'rchi. Ha. Salom. Kuttirib qo'ymadimmi? Hech qisi yo'q. Men ertaroq keldim. Sizga aytgan gaplarimni o'ylab ko'rdingizmi, yo'qmi? Shuni so'ramoqchi edim. Hissiyotlarga berilib adashib qolmaylik. Qizim yaqinda o'zi onasidan ayrildi. Boshimizdan ko'p kunlar o'tdi. Hammasini bitta-bittadan aytsam juda ham ayanchli. Bugungi holatim juda ham yaxshi emas. Men xohlovdimki, qizim sizga juda ham o'rganib qolmasligini. Chunki hozir sizning mehringizga o'rganib qolsa, ertaga birdaniga ayrilib qolsa, agar ikkinchi marta chidolmay qoladi. Men aksincha u bilan yaqinroq bo'lmoqchi edim, Umid aka. Dadajon, qayerdasiz? Men kelyapman. Yashirib oldingizmi? Dada. Dadajon, odam ko'rmadingizmi? Ye, salom. Yaxshimisan, Sabina? Ha. Dadangni qidiryapsanmi? Yoki meni yashirib olganmilar? Bitta o'zing nima qilib yuribsan bu yerda? Zerikdingmi? Akajon. Ha, nima deysan?
o'xsha, mani ham adam tashlab ketmaydilarmi? Yo'q, adang seni hech ham tashlab ketmaydi. Shunday asal qizni nimaga tashlab ketadi? Ko'raymi, bo'lmasam qidiram. Ket, yur. Ko'ray, qidiraylik. Lekin men ikkinchi marta kimgadir ishonch bera olmayman. Buning uchun menga vaqt kerak. Meni gaplarimni to'g'ri tushunyapsiz degan umiddaman. To'g'rimi? Meni to'g'ri tushuning. Uning ustiga do'kondagi ishlar yaxshi emas. Hali kamida 6-7 oy ketadi. Umid aka, siz meni diqqat bilan eshiting, iltimos. Men sizga tuyg'ularimni tushuntirib berishga harakat qilaman. Siz meni tashqi ko'rinishimga qarab noto'g'ri o'ylayapsiz balki. Nima sizningcha menda onalik mehri yo'qmi? Sevara. Siz meni diqqat bilan eshitsangiz yaxshi bo'lardi. Men qizingizni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Balki o'zim qo'ying. Meni juda ham qiynayapsiz. Alo. Alo, og'ayna, qizing seni qidiryapti. Tez yetib kel. Nima? Qachondan kelasan? Bo'ldi, bo'ldi, hozir boraman. Qo'l qizingga o'zim qarab turaman. Xo'p, xo'p, hozir boraman. Qizim meni qidirib yig'layotgan ekan. Mayli, men boray bo'lmasa. Umid aka, haligi uzr. Qizim mani. Ana. Voy assalom o'zim. Bu joningga qarab qo'yarishdim bu jon. Assal qizim. Yarashganini qaraylar. Aylanay qizim. Assalom mani. Sovg'am qachon ochamiz? Ha, sovg'animi? Adajoning kesinlar. Hozir ochamiz, xo'pmi? Xo'p, assalom. Ura. Sabina qizim. Ha. Sovg'ani ichida nima borligini juda ham ko'rgin kelyaptimi? O'rgilib ketay. Hozir adajoning kelsin, ochib ko'rsatadilar senga, xo'pmi? Ha. Kes sochlaringni, o'zim to'g'rilab qo'yaman, xo'p? Ana, adajoning keldilar. Voy, ana adajoning keldilar. Keling, bolam. Keling, ana tur. Xo'sh, tabriklaymiz. Asal qizimni tabriklaymiz. Ana, asal qizim mani. Xush kelibsiz, bolam. Charchamay, yaxshi keldingizmi? Yaxshi kelvoldingizmi? O'tiring. Ha. Xush kelibsiz, bolam. Hammamiz bir sizni kutib o'tiraylik. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Endi shamni yoqamiz. Ha. Qani qizim? Shag'am yoqaylik. Ha, yoqamiz. Albatta yoqamiz. Hozir mana. Endi shamlarni yoqamiz. Qani? Qani qizim? Sabina, qizim, yaxshimisan? Yaxshi o'tiribsanmi? Yaxshi emasman. Nimaga? Nima bo'ldi? Siz mani o'yin yo'qsab tashab ketdi. Men ishlarim bilan bo'lib qopmanda, qizim. Tashab ketganim yo'q. Men bolalarga aytgandim, Sabinaga qarab turinglar degandim, qarashmadim senga. Xafa bo'ldim. Nimaga xafasan? Xafa bo'lmagin, qorni yoshdimi? Sizdan rosa xafaman. Yur, seni aylantirishga boraman. Yo'q, bormayman. O'zingiz ketavering. Sabina, menga qara. Jonim qizim. Ketdi qizim. Yur. Ana. Yur. Hozir borib ovqatlanamiz, xo'p? Ha. Bo'lmasa bizga ruxsat. Qizim bilan borib, bir ovqatlanaylik. Uyda ovqat qilamiz, xo'p qizim? Charchab qolmayapsizmi o'zingiz? Yo'q. Umid aka, siz o'ylab ko'ring. Men kechagi gap-so'zlarni Sevara, avvalambor rahmat sizga. Lekin bilasizmi? Bizning hayotimizda shunaqa voqealar bo'lib ketdiki, biz hali ularga ko'nika olmayapmiz. Shuning uchun siz bizni ham to'g'ri tushuning. Siz yigitingiz bilan baxtli bo'lib ketasiz. Endi bir kun, ikki kunlik muammolar hammasi o'tib ketadi.
Sevara, neye qo'ng'iroqlarimga javob bermayapsan? Nima bo'ldi yana? 3 kundan beri qo'ng'iroq tusha olmayman. Sabab bu yerda ekan-da. 2 yildan beri meni ahmoq qilib yurganmiding. Sizga meni otami, pullari, boyliklari kerak. Siz bilan kelisha olmaymiz. Mendan boshqa umid qilmang. Tushundingizmi? Damiraga to'g'ri tushuning, men siz bilan baxtli bo'la olmayman. Nimaga? Shu bolasi bor odam bilan baxtli bo'laman deb o'ylayapsanmi? Ha, men ularni baxtli qilaman. Dada, ketaylik. Shoshmanglar. Uzr. Sizlarni o'rtalarga biz tushib qoldik menimcha. Men shunchaki bu yerda ishlayapman. Boshqa ortiqcha munosabatimiz yo'q. Menimcha siz noto'g'ri tushundingiz. Oralaringizdagi tushunmovchilikka bizning aloqamiz yo'q. O'zlaring kelishib olganinglar yaxshi. Mayli, bizga ruxsat. Umid aka. Ketdik qizim. Menga qarang. Siz bilan bo'lmaydi deyapman. Damiraga to'g'ri tushuning, men siz bilan baxtli bo'la olmayman. Qayerdan bilasan uni kimligini, qanaqa odamligini? Nima maqsadda kelganini bilmaysan-ku. Nima qipti? Bo'ldi, bizani tinch qo'ying. U seni boyligingga uchayotgandir, qayerdan bilasan? Meni tinch qo'ying. Bo'lmaydi baribir. 2-3 yildan beri qarang. Ko'ryapsiz-ku mana. Baxtli bo'ldikmi? Ha? Bo'ldi, xayr. Tinch qo'ying meni. O'ylab ko'r. Keyin afsuslanmagin. Xayr dedim. Nimadir yegi kelyaptimi? Qon yoshdimi? Opa, men buni bering. Qaysisidan olib bering? Mana mana shundan. Ikkita men bilan madam ye. Xo'p, hozir. Tezroq olib ketishim kerak. Voy, hozir asalim, hozir. Pulini adam berar. Qizim. Qizim, nima qilyapsan? Assalomu alaykum. Qonim ochdi. Yur, men senga boshqa narsa olib beraman. Opamga olaman deb aytib qo'ydim. Qizim, bilasanmi, hozir yonimda pulim yo'q. Istasang ertaga olib beraman, xo'p? Yo'q, oberasiz. To'xtang, aka, qizingiz yegisi kelyapti. Hozir bir pasta qilib beraman. Yo'q, mayli singlim, rahmat sizga. Ertaga kelarmiz. Men hozir aytib qo'ydim olaman deb. Qo'yib yuboring pulimni, men shu yerda qolaman. Yur, qizim. Yo'q. Voy, men ketmayman. Qornim ochib ketdi. Qo'yvaring qo'lim. Sabina, aqlli qiz bo'lmasang ertaga olib bermayman. Aka, ketdik. Qo'yvaring qo'lim. Yegisi kelyapti, olib keting. Sabina, yur. Yo'q. Yur. Yur. Atajon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kimyapsizmi? Biz aylanib keldik. Yaxshi. Sabina bilan. Biz aylanib keldik. Kachalarga yubordilar opam. Keyin ovqatlandik. Rasmlarga ham tushdik. Asal qizim. Shalililar yubordilar. Maza qildik. Ana. Sevar. Sabinani sizga o'rganib qolishi yaxshi emas. Nega? Qizim, kel bu yoqqa. Bu yoqda tur. Har kuni birgamiz-ku. Yo, men kecha tushuntirgandim. Buni oqibati yaxshilik bilan tugamaydi, Sevara. Umid aka, siz nega o'zgarib qoldingiz? Men o'zgarib qolganim yo'q. Meni qizimga ikkinchi zarba yomon ta'sir qilishi mumkin, Sevara. Umid aka, men qizingizni yaxshi ko'rib qoldim dedim. Tushundingizmi? Nima deganingiz bu? Siz hali yoshsiz, turmushga chiqishingiz kerak. Hozir bunga ortiqcha mehr berib qo'ysangiz, ertaga qizim qiynaladi. Umid aka, to'g'risi qizingizdagi quvonchni ko'rib juda ham xursandman. Tushunarli. Demak, siz bilan menimcha kelisha olmadik. Voy, bu nima deganingiz? Sevara, men hammasini o'ylab ko'rdim. Umid aka, xullas men ertadan boshlab bu do'konda ishlamoqchi emasman. Voy, nega? Hammasi uchun sizga rahmat.
Kızım için vaqt ajratdingiz, mehringiz berdingiz. İşxonangizdan joy berdingiz. Yaxshi ishladik. Hammasi uchun rahmat. Xudo xohlasa yana ko'rishamiz. Men bilan aloqador birorta xizmat bo'lsa, men doim tayyorman. Ketishingizdan sabab nima? Sevara. Men kecha sizga tushuntirdim. Qizimni o'zingizga o'rgatib qo'yishingiz kerak emas edi. Mayli, bizga ruxsat. Gaplashamiz. Yur qizim. Men nimadir qilib qo'ydim. Umid aka. Ata, yo'qqa bormaymiz men. Yo'q qizim. Yo'qqa bormaymiz. Nimaga? Bo'ldi qizim, ko'p gapiravermagin. O'z asabiylashib turibman. Mana xafamisiz? Yo'q qizim, nimaga xafa bo'laman? Sovuq yemadingmi o'zing? Yo'q. Yana ish qidiramizmi? Yana qidiramiz. Keyin esa pul topamiz. Ozgina sabr qilsang, u nariyoqda ovqatlanadigan joy bor. O'sha yoqda ovqatlanamiz, xo'p? Ha. Ozgina sabr qilsak, hammasi joyiga tushib ketadi. Dada. Xursan bo'lishimiz uchun bizga katta pul kerak. Yo'q qizim, men xursand bo'lishim uchun sen katta qiz bo'lishing kerak. Ana shunda men xursand bo'laman. Gaplarim tushunarlimi? Qizim, zerikmadingmi? Yo'q. Endi ish topishim kerak. Xudo xohlasa ish topsam, keyin senga kiyimni olib beraman. Ovqatlanishga olib boraman. Qorning och qolmadimi? Yo'q. Mana bu yer mashina tuzatadigan joy. Qizim, men hozir akalaring bilan gaplashib olaman. Ha. Hormilar. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, yaxshimisizlar? Sen qalaysan? Yaxshimisan? Salom. Assalomu alaykum. Senga juda shirin ekan. Keling, rahmat. Nima xizmat aka? Xo'sh aka, xizmat? Sizlarda bir ishim bor edi. Xo'sh-xo'sh aka. Xullas, bir firmada ishlardim, ozgina muammo bo'lib qoldi. Shunga ish topolmay qiynalyapman. Shunga ozroq muammolar ko'payib ketib, ishdan bo'shab ketdim. Shunaqami? İşten boşadınız. Tekliyim ne mi oldu? Sizlerde iş bulsa yordam kılalıysam. Mayla, onda men başlıktan sorup görüyücü. Zor bulardı. Yaplaşık görüyün, iltimas. Kütama. Mayla bulmasan, biz bora kalaydık. Kop, Mayla. Sağ olun. Mayla, çarçı. Yaplaşamız, kop. Kop. Mayla. Yürü kızı, rahmat. Hormela. Salom. Charchamadinglarmi? Salomat bo'l. Ha, endi tuzatib yotamiz mana buni. Yaxshi. Mana. Ko'ryapsan-ku, ishlayapman-ku. Oldingiga ovqat olib kelgandim. Har doimgidek pulinglar yo'q yana. Oldingi qarzingizni qachon berasizlar? Beraman. Bilmadim. Mana shuni tuzatib olay, beraman. Voy. Pulini olganim yo'q. Har doim shu gapi. Ovqat yeysizlarmi o'zi? Ha, bersang yeymizda. Bo'ldi, hozir beraman. Nimalaring bor? Non. Mana. O'.
Nonni ichida salati bor. Keyin xo'sh, samsa qilganman 2 ta. Voy, ana qizcha kim edi? Ha, umi, Umid akaning qizi. Yangi xodimmi? Umid aka yaqin ishga kelgan. Voy, asalligini. Mayli, ko'rishamiz. Yaxshi bor. Bo'pti, mayli. Xo'p. Qalaysan qizcha? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Isming nima? Sabina. Bir o'zingmisan? Nega bitta o'zing o'tiribsan? Adam kutyapman. Ha. Ovqat olib kelasizlar. Shirinim. Och qoldingmi? Ha. O'zim senga ovqat beraman. Hayimma. Nimaga? Adam olib kelasizlar qoldi. Hech qisi yo'q asalim. Mana, ol. Yeb olgin. Osh bo'lsin. O'zingsan mi? Rostam shirinmi? Yoqdimi? Ha. Assalom o'zimmi? Xayr. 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 Bir daqiqa mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Umid degan odam shu yerda ishlaydimi? Ha, shu yerda ishlaydi. Chaqirib bera olasiz? Hozir. Umid aka? Oo. Umid aka. Oo, sizni chaqirishyapti. Hozir boram. Xo'p, mayli. Hozir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, meni tanigandirsiz. Sevaran yigiti bo'laman. Eslat. Kelishimdan maqsad yaqinda to'yimiz bo'ladi. Oramizda to'g'anoq bo'lishingizni xohlamayman. Men sizlarga to'g'anoq bo'layotganim yo'q aka. Noto'g'ri tushunibsiz. O'zga ham aytib qo'ying. Meni bezovta qilmasin. Uni yonida sizni ko'rib boshqacha tushundi. Biz anchadan beri gaplashamiz. Oramizga tushmang. Menga qarang uka. Meni dardim o'zimga yetadi. Meni bezovta qilavermanglar iltimos. Tushunarli. Yaxshi, mayli, sog' bo'l. Ha, bo'pti. Hormang, Umid aka. Qalay bo'lyapti? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Ha. Bering, mana. Assalomu alaykum. Sizni 10 daqiqaga mumkinmi? Nega ketdingiz? Sevara. Nima Sevara? Siz bilan kecha hamma gaplarni gaplashib bo'lganmiz. Yana aytaman, yoshlik qilyapsiz. Sizga o'yinchoq emas hayot. Umid aka, meni ham tushuning axir. Ey, birinchidan, meni qizim sizni hech qachon qabul qilmaydi, tushundingizmi? Ikkinchidan, yigitingizga ayting, meni tinch qo'ysin. Men ular bilan orani ochib qilganman. Men faqat sizni deyapman. Mayli, meni o'ylamasangiz ham, qizingizni o'ylasangiz bo'lmaydimi? Qanaqa joyda ishlayapsiz, qanaqa joyga olib kelyapsiz qizingizni? Ertaga kasal bo'lib qolsa vijdoningiz oldida qiynalmaysizmi? Menga aql o'rgatmang. Iltimos sizdan. Meni dardim o'zimga yetadi, tushunarlimi? Faqat sizda bormi dard? Menchi? Meni dardlarim ko'zingizga ko'rinmayaptimi? Sevar. Sizdan iltimos. Meni qiynamang. Hozir menga kerak emas bunaqa gaplar. Xo'p. Sizdan iltimos. Keyin ota-onangiz ham sizni menga bermaydi. Nima kerak bor qiynalishda? Men harakat qilaman. Sevgim uchun harakat qilaman. Tushundingizmi? Menga qarang. Men ishga joylashdim. Hammasi yaxshi ketyapti. Sizdan iltimos. Men ortiq qiynalishni xohlamayman. Bo'ldi. Bir marta jarohatlanganim yetadi. Men baribir sizni tinch qo'ymayman. Sevara. Chinursa. Nima qoqlaydi o'zi bu qiz?
Adacan. Ada. Yerine peki o aldı isme. Aka, tam görmedin isme. Yok yok, görmedim. O tarafına karak kor. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Shunaqa ishlarni qilyapsizmi endi Umid aka? Shoxsta. Men sizlarda boshqa ishlamayman. Endi meni bezovta qilma, tushundingmi? Ada. Adajo. Ye. Voy. Sabina. Adam qanalar? Qalaysan? Zerikdingmi? Adam ko'rmadingiz. Dadang shu yerda, shu yerda edi, ishlayapti. Men topolmayapman. Topolmadingmi? Yur ketdik, birga qidiramiz. Bu yerda bir o'zing yurmagan, qani? Ha. Qaytmasangiz bo'lmaydi Umid aka, rostdan ham kompaniya yopilib ketishi mumkin. Shoxsda men xohlasam ham qayta olmayman, tushundingmi? Nima qilay? O'zim yerga urishim kerakmi? Yopilib ketsa ham menga farqi yo'q. Men o'zimni yo'limni o'zim topyapman, tushundingmi? Umid aka, bu yerni ahvolini qarasangiz-chi, kiyimlaringiz ham yupqa. Shoxsda. Ismingiz chiqmayapti nima bo'ldi? Mana dedi. Yo'q, hammasi yaxshi. Qalinroq kiyim olsangiz bo'lmaydimi? Voy. Dada, bo'pa kim? Bo'pti, shoxsda, keyin gaplashamiz. Sen ketavergin, xo'p? Biror kun gaplasharmiz, xo'p? Ketdik. Yur. Bo'pti, gaplashamiz. Sen bor. Ha, qizim. Dede, siz nima? Shu xabarim man tashlab ketdingizmi? Oyim ham mani tashlab ketdi. Siz ham man tashlab ketmaysizmi? Uyga ketaylik. Dede, qornim ochib ketdi. Xo'p, yur. Sevara. Meni kechiring, kecha ozgina qizishib ketdim. Qizim juda ham qiynalyapti. Unga qarab men ham nima qilyapman? Nima deyapman? Kallamga nima kirgan bo'lsa, o'zim tushunmayapman, tushunyapsizmi? Juda ham qiyin. Juda ham avtoservis sovuq. Lekin baribir bolamni boqishim kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham men harakat qilishim kerak. Kecha u yerdan chiqishim bilan sizni kechirib bo'lganman. Lekin bugungi gaplaringiz bilan yana dilim og'rityapsiz. Sevara. Men juda ham ko'p qiynaldim. Mana shu choyda hayotim tubdan butunlay o'zgarib ketdi. Juda ham katta lavozimdan ishsiz qolib ketish, do'stlar xiyonati va shunga o'xshash ayolim bilan o'rtamizdagi munosabatlarni buzilishi, umuman ham oilada, ham ishda, ham hayotda hamma tomonlama ketma-ket zarbaga uchradim. Men to'g'ri, balki yolg'izdirman, lekin kuchsiz yoki umidsiz emasman. Tushunyapsizmi? Shuning uchun menga kimnidir rahmi kelishini xohlamayman. Men o'zim kuchim bilan albatta chiqib ketaman. Agar o'z kuchim bilan yana avvalgi holatimga qaytsam, keyin senga uylanaman. Men buni o'ylab ko'rdim. Hozirgi holatimda xuddiki qanaqadir men nima deydi? Haligi Umid aka, bo'ldi. Qiynalmang. Kimlargadir, qayerdadir keraksizligingiz haqida emas. Qayerdadir, kimgadir kerakligingiz haqida o'ylang. Haligi siz ertaga bu bilan fikringiz o'zgarib qolishidan qo'rqmaysizmi? Yo'q. Men juda ham ko'p o'yladim. Umid aka,
Siz do'konga keraksiz. Menga keraksiz. Lekin baribir yoshlab o'ylab ko'rishim kerak. Bilasizmi, men kecha avtoservisda juda ham qiynaldim. 6 yil ichida umuman qo'lim chiqib ketibdi. Hech qaysi mashinani o'zim xohlagandek tuzata olmadim. Katta xo'jayin u yerdan meni chetlashtiryapti. Uning ustiga juda ham sax. Qizim u yerda juda ham qiynalyapti. Hozir yangi oila qurish, kimnidir hayotiga baxt berish menga bular begona. Bular qiziqmas men uchun. Siz meni to'g'ri tushuning. Menga yordam bermoqchi bo'layotganingizdan juda ham xursandman. Vaqt keladi, Sevara. Faqat men o'zimga emas, o'zim xohlagan, o'zimi yo'nalishimda yaxshi bir ish topishim kerak. Bo'ldi, menga boshqa hech narsa kerak emas. Umid aka. Chiroyli baxt chiroyli sabrdan keyin keladi. Men buni juda ham yaxshi bilaman. Menda istalgancha sabr topiladi. Sizga ishonaman. Siz kuchli insonsiz. Sevara, menga hech bo'lmasa 2-3 kun vaqt bering, men o'ylab ko'ray. Men juda ham qiynalib ketyapman, to'g'risi. Qizim ham holatini tushunishim kerak. Mayli, yana gaplashamiz, men bir joyga borishim kerak. Hozir eski ishxonamda bir odam meni kutyapti. Hozir shu ishimni hal qilib olay, xo'p? Umr qo'yay? Yo'q, rahmat. 2-3 kunda xabarlashamiz, xo'p? Sizga yoqimli ishlaha. Sabina, qara, senga shokolad olib keldim, yeysanmi? A? Ha? Voy. Bering opa. Mana. Shokoladlar yoqadi. Ol. Rahmat. Assalom, o'zimni yeb olgin. Xo'pmi? Nima qilamiz, rasmga tushamizmi? Ha? Qani? Yoqdimi? Chiroyli chiqdi. Mayli, assalom. Ertaga yana kelaman, xo'pmi? Ha. Xormaylar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, dadajon. Sabina, yur qizim, ketdik. Sabinaga qarab turdim. Rahmat sizga. Arzimaydi. Juda ham ishlarim ko'payib ketib qoldi-da. Mayli, hech qisi yo'q. Ha. Sizga kattakon rahmat. Sabina, sog'inib qolaman-da. Xo'p. Mayli, yur. Mayli, sog' bo'linglar. Xayr degan. Bitta xayr. Xayr, Sabina. Shoxsta. Baribir kompaniyaning ishi orqaga ketyapti. Menga bunaqa ish yoqmayapti. Lekin bilmadim nima qilish kerak. Xo'jayin. Balki Umid akani ishga qaytarganimiz yaxshidir. Ular hamma ishni mas'uliyat bilan qilardilar. Mas'uliyatli insonlarni ishga qaytarish kerak deb o'ylayman. Undan tashqari siz bilmaydigan narsalar ham bor. Qanaqa gaplar? Tushunmadim. Aslida Umid aka yomon ish qilmaganlar. Hamma kamomatlarni Umid akani bo'yinlariga qo'ygan Husan. Qanday qilib? Umid aka Husanga ishonardilar. U esa bundan foydalangan. Maras, Husan. Biz kimgadir ishonib katta xato qildik. Umid hozir qayerda ishlayapti, xabaring bormi? Ha, xabarim bor. Avtoservisda ishlayotgan ekan Umid aka.
Shohista. Umid qayerda bo'lsa ham, uni bu yerga olib kel. Uni yana ishga olaman. Menga Umidga o'xshagan xodimlar zarur. Xo'p bo'ladi. Hoziroq qo'ng'iroq qilaman. Kutaman. Xo'p. Yes. Xudoga shukr. Umidaka, charchamayapsizmi? Yo, rahmat. Qanday bo'lyapti? Buni qarang. Yaxshi. Yaxshi bo'lyaptimi? Ha, tayyor bo'lib qoldi. Oldin ishlaganmisiz? Ha, ishlaganman. Shu desangiz aka, kecha boshliq endi bilmadim. Xonasiga chaqirib, Umid akanga ayt, mashinani yaxshi tuzata olmasa kerak. Bunaqa ishlarni yaxshi bilmaydi. Mijozlar norozi bo'lishi mumkin. Deganda gapirdi. Shunga mijozlar tektasi qaytib keldi. Aka. Men aybim bilan qaytib kelmadi-ku. Hamma yog'ini qarayapman. Tinchlikmi aka, nima bo'lyapti? Endi bilmadim. Qarang, buni. Buni sen tuzatib egasiga topshirgan. Tushundingmi? Nimaga? Umid aka yaxshi ishlayapti-ku. Bilmadim endi, boshliq shunaqa dedi. O'zing tuzatgan, xo'pmi? Yaxshi. Aka, yaxshi ish bo'lmadi-da. Endi Umid aka, xafa bo'lmaysiz. Mana buni qo'ying. Alo. Assalomu alaykum, Umid aka, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingiz ishlaringiz yaxshimi? Xo'jayin sizni chaqiryaptilar ishga. Ertadan ishga qaytsin, deyapti. Sizga nisbatan adolatsizlik bo'lganini bildilar. Bilasizmi? Hammasini Husan uyushtirganini bildi. Sizni nomingizdan uzr so'rab, ishga qaytishini yetkazib qo'ygin degandilar. Tabriklayman, Umid aka. Ertadan ishga qaytasiz-a? Xo'p, sizni kutaman bo'lmasa. Ye. Sen bu yerdan nima qilyapsan? Ha? Men o'zim joyimda ishlayapman. Men orqamdan nima ish qilganlarni juda ham yaxshi bilaman. Yo'q. Mana shu kompaniyaga seni o'zim olib kelganman. Agar esingda bo'lsa. Do'stim deb. Sen o'zimga shunchalik yaqin olgan ekanman. Orqamdan pichoq urganingni bilmay qopman. Bilasanmi? Do'stlik olmosga o'xshaydi. Kam uchraydi, lekin juda qimmat turadi. Soxtasi esa juda ko'p bo'ladi. Nima demoqchisan? Men seni do'stim degandim. Sen esa orqamdan pichoq urding. Bilasanmi shuni? Eng kuchli zarba yaqinlaringni zarbasi ekan. Chunki u juda yaqin masofadan keladi. Menga hammaga ham ishonmaslikni o'rgatding. Uni menga sen o'rgatding. Sen o'zing aybdorsan hammasiga. Bu yer endi meni joyim. Bu meni kompaniya. Bo'ldi, hammasi tugadi, tushundingmi? Bo'ldi. Hammasi tugadi. Endi o'yin tugadi. Nimaga? Xo'jayin, nimalar bo'lyapti?
Husan, senga chi yodimdan ko'tarilibdi. Endi umid shu yerda ishlaydi. Oldingidek. Menchi, men qayerda ishlayman? Sen endi xohlagan joyingda ishlaysan. Sen bugundan bo'shsan. Umidga o'xshab men ham senga ishongan edim. Do'stiga xiyonat qilgan kishini meni qo'limda ishlashiga yo'l qo'ymayman. İşte xo'jayin, noto'g'ri ish qilyapsiz, xo'jayin. Bu yerga boshqa qadamingni bosma. Hali hech narsa tugagani yo'q. Men buni shundoqlikcha qo'ymayman. Hali ko'rishamiz. Men seni o'zimga do'st deb bilgandim. Shoqoldek do'stdan ko'ra sherdek düşman afzal. Eshitib juda ham xursand bo'ldim. O'z ishingizga qaytibsiz shekilli. Xudo xohlasa mana ishni boshladik. Aytishadi-yu, haqiqat egiladi, bukiladi, sinmaydi deb. Adolat qaror topganidan xursandman. Rahmat. Endi oilangizni tiklasangiz kerak. Yo'q. Ishonch bir marta ishlatiladigan narsa. Ko'ngil bir marta sindimi? Uni boshqatdan tiklab bo'lmaydi. Endi nima qilasiz? Qizingizga ona kerak-ku. Sevara. Qizim. Ayni hozirgi vaqt faqatgina bitta insonga mehr qo'ygan. O'sha bitta ayolni ona sifatida qabul qilsa kerak. Kim ekan u baxtli qiz? U baxtli qiz qarshimda o'tiribdi. Sevar, lekin meni o'ylantirayotgan narsa boshqa narsa. Men sizga butunlay ishonaman. Lekin ota-onangizdan qanaqa qilib ko'ndirarkinsiz? Ota-onangiz bilan bu haqida gaplashmaganmisiz? Men dadam bilan gaplashdim. Ular siz haqingizda bilar ekanlar. Sizni juda ham yaxshi tanirkanlar. Sizga bo'lgan adolatsizlikni eshitib, juda ham jahllari chiqdi. Sevara, hozir hammasi joyida. Siz xavotir olmang. Xudoga shukr. Men ishimga butunlay qaytdim. Hammani. Hammani sir ochildi. Hammasi o'z joyiga tushdi. Endi xudo xohlasa ishimda ham, hayotimda ham muammolar bo'lmaydi degan umiddaman. Dadangiz agar meni tanisalar, meni bilsalar, hech qachon muammo bo'lmaydi. Albatta rozi bo'ladilar. Xohlasangiz ertaga borib o'zim gaplashishim mumkin. Xo'p. Xo'p, mayli. Unda ishxonadagi ishlarni hammasini joy-joyiga qo'yib, keyingi oydan to'yini harakatini boshlasak ham bo'ladi. Ha.